Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Lokomotivlarni ta'mirlash texnologiyasi fanidan navbatdagi ma'ruzamizni boshlaymiz. Demak, navbatdagi ma'ruzamizning mavzusi lokomotivlar tortuv elektr mashinalarini yechish va nosozliklarini aniqlash. Mavzuimiz rejasi 3 qismdan iborat. Birincisi tortuv elektr mashinalarining asosiy nosozliklari. İkincisi tortuv elektr motorlarini qismlarga ajratish. Uchinchisi tortuv generatorlarini qismlarga ajratish. Talabiyotlar ro'yxati. Birinchi rejamiz bo'yicha demak, tortuv elektr mashinalarining asosiy nosozliklari. Lokomotivlar jihozlarining elektr tok o'tkazuvchi qismlariga elektr toki o'tkazgichlari, ularning kontakt birikmalari va tok o'tkazuvchilarining izolyatsiyasiga, demak, izolyatsiyasi taalluqli. Lokomotivlar elektr jihozlarini me'yordagi faoliyati, uning mexanik qismlari bilan bir qatorda elektr qismlarining ham soz ishlashiga bog'liq. Shuning uchun mexanik qismi jihozlarini qismlarga ajratishdan avval yoki qismlarga ajratish davridagi tekshiruvlarga izolyatsiya holatini, tok o'tkazgichlari va ularning birikmalarining butunligini, o'tkazgich va kabellardagi traversalar, shotka tutqichlar, kronshteynlari va boshqalardagi markirovka belgilari mavjudligini aniqlash ishlari ham qo'shiladi. Elektr qismlarini tozalashga alohida talablar belgilanadi. Tozalash turini tanlashda u yoki bu yig'ish birligi elektr izolyatsiyasining xususiyatlari va texnologik jarayonning o'ziga xos tomonlari e'tiborga olinishi kerak. Masalan, eritmalar bilan tozalashda keyinchalik odatda izolyatsiyani quritish talab etiladi. Yumshoq abrazivlar bilan tozalashda kir qatlami bilan birga izolyatsiya qatlamini ham bartaraf qilmaslik uchun alohida ehtiyotkorlik lozim. Eritma bug'lari bilan tozalashda izolyatsiyani shikastlanishiga, demak, yo'l qo'ymaslik uchun tozalanayotgan tok o'tkazuvchi yig'ish birliklarini uzoq vaqt eritma bug'lari ta'sirida qoldirmaslik kerak. Teplovoz elektr jihozlarining eng murakkab agregatlarini qismlarga ajratish texnologik jarayonini UST16M teplovozi misolida ko'ramiz. Demak, ikinci rejamiz bo'yicha tortuv elektr motorlarini qismlarga ajratish. Elektr motori tashqi qismi tozalangandan so'ng tekshiruvlarga kirishiladi. Indikatorli moslama yordamida yakirni podshimliklaridagi o'q bo'yicha mutanosibligi va kollektorni radial urilishi, megometr yordamida elektr izolyatsiyasini korpusga nisbatan qarshiligi, ampermetr voltmetr usuli bilan yakir va boshqa qutblar zanjiridagi simlarning aktiv qarshiligi o'lchanadi. Qismlarga ajratish quyidagi tartibda, demak, amalga oshiriladi. Gayka buralib, yakir vali konussimon uchidan tishli g'ildirak gidravlik moslama yordamida bosim ostida yechib olinadi. Val uchlaridan labirint halqalari, podshimlik qopqoqlari, tirgak halqa yechiladi. Shub yoki indikatorli moslama yordamida rolikli podshimliklardagi radial tirqish o'lchanadi. Shotka tutqichlardan shotkalar yechib olinadi. Bot yechkichlar yordamida kollektorga nisbatan qarshi tomonda joylashgan podshimlik shiti mahkamlangan boltlar yechib olinadi. Yakir vali uchiga gelsimon skoba mahkamlanadi. Ostidan kran yordamida yakir podshimlik shiti bilan chiqarib olinadi va stellajga joylashtiriladi. So'ng kollektor tomonidan joylashgan podshimlik shiti yechiladi. Shitlar yechib olinishidan avval ostidan gidravlik press yoki shitlarning rezbali teshiklariga buraladigan siqib chiqaruvchi bolt yordamida bo'shaladi. Keyin alohida yig'ish birliklari qismlariga ajratiladi. Podshimlik shitlaridan rolikli podshimliklarning tashqi halqalari chiqarib olinadi. Bundan avval halqalarning shitlarga nisbatan joylashuvi bo'yoq bilan belgilanadi. Shit va ostov jufti bo'yicha tanlanganligi belgilari qo'yilishi kerak. Ostovning tok o'tkazuvchi yig'ish
birikmaları, ya'ni qutblar va g'altaklar aro birikmalar faqat kapital ta'mirda yechiladi. Boshqa turdagi ta'mirlarda detallar va yig'ish birliklari shikastlangan bo'lsagina yechib olinadi. Qutblarni yechib olish uchun g'altaklar aro birikmalar ajratiladi va yechiladi. Mahkamlash boltlari bo'shatiladi va ostifdan avval qo'shimcha keyin bosh qutblar chiqarib olinadi. Shotka tutishlarni yechish uchun ular simlardan ajratiladi va mahkamlash boltlari yechiladi. Yechishdan avval shotka tutqichini ostifga nisbatan joylashuvi belgilanadi. Yechib olingan rostlash qistirmalari keyinchalik ishlatish uchun saqlanadi. Demak, quyidagi suratga demak e'tibor berishlaringni so'raymiz. Tortuv elektromotori yakiri A va qutblari B'ni chiqarib olish uchun demak skobalar. Endi esa hurmatli talabalar, e'tiboringizga maxsus videorolikni havola qilamiz. Bu videorolikni demak modellashtirilgan holatda ED1018 tortuv elektromotorini demak qismlarga ajratilishi, ya'ni yechilishi demak ko'rsatilgan. Demak, ED1018 tortuv elektromotori qismlarga ajratilishi, tortuv elektromotorini qismlarga ajratish pozitsiyasiga o'rnatiladi. Tortuv elektromotori chang va iflosliklardan tozalanadi. Botlari buralib, motor podshipniki lyuklari yechib olinadi. Botlar bo'shatilib, polistirlarni yechib, demak, moydan tozalanadi. Yakir valiga gidravlik presli uskuna mahkamlanadi. Valning, demak, tishli uzatmasiga induksion isitgich kiydiriladi. Presli uskuna yordamida ortiqcha bosim hosil qilinadi. Induksion isitgich yoqiladi va tishli uzatma bo'shalguncha qizdiriladi. Induksion isitgich o'chiriladi, presli uskuna va tishli uzatma demak yechib olinadi. Tortuv elektromotori elektr zanjir izolyatsiyalari qarshiliklari tekshiriladi. Motor o'qli podshipnik garlavinasi diametri tekshiriladi. Motor o'qli podshipnik shapkalari yechib olinadi. Boltlar yechilib, himoya shitlari yechib olinadi. Kollektor lyuklari qopqoqlari yechiladi. Yordamchi vositalar ko'magida yakir kollektorini tashqi ta'sirdan himoya qilinadi. Atrajatel va labirintli gardish yechib olinadi. O'qning ko'chishi o'lchanadi. Ya'ni asevoy razbek deyiladi. Asevoy razbek o'lchanadi. Podshipnik qopqog'i boltlari burab yechib olinadi. Ushbu uchta bolt yechib val oxiri mahkamlagichi qismlarga ajratiladi. Podshipnik radial oraliq masofalari tekshiriladi. Podshipnik shitining 6 ta bolti yechib olinadi va ularning 3 tasi maxsus shit bilan ostiqni yechish joyiga mahkamlanib, yechib ajratiladi. Skoba va ko'taruvchi kran yordamida yakirni ostiqdan shit bilan birgalikda chiqarib olinadi va maxsus stellajga demak o'rnatiladi. Boltlarni yechib kollektor tomoniga podshipnik shitini yechib olinadi va uni shotka apparatlari ta'mirlanadigan pozitsiyaga uzatiladi. Ostiqdan nazorat o'lchovlari olinadi. Bolg'acha bilan serdechiklar urib tekshiriladi. Ostiqni siqilgan havo yordamida tortuvchi ventilyatorli kamerada shamollatiladi. Ostiqni izolyatsiya qiluvchi emal yordamida bo'yaladi va shotka apparatlari yechishga o'tiladi. Botlar buralib, shotkalar yechiladi. Botlar yechilib, shotka tutqichlar yechib olinadi. Shotka tutqich kronshteyn bo'shatib olinadi va izolyatorlar yechiladi. Yakirdan podshipnik shiti yechib olinadi.
Şitlər hidravlik preske ornatılıb, sıxıb paçivniklərdən ajratılar. Şitlər çəngi və iflosluklardan tozalanır və izolyasiyalı emal bilan qoplanır. Paçivniklər içki halkaları közdən keçirilir və valdan qızdırıb, yeçib olunur. Yakını maxsus stanokka ornatılıb, kollektoriga demak ishlov beriladi. Yakının ishchi o'lchamlari o'lchanadi. Yakını bo'yash kamerasiga uzatiladi va siqilgan havo bilan shamollatiladi. Yakını izolyatsiyali emal bilan qoplanadi. Demak shu bilan tugaydi. Ma'ruzamizning 3-chi qismiga yetib keldik, ya'ni tortuv generatorlarini qismlarga ajratish. Teplovozdan yechib olingan generator taglik 4 ga o'rnatiladi. Elektr izolyatsiyani korpusga nisbatan qarshiligi, yakir va bosh qutblar zanjiri o'tkazgichlari aktiv qarshiligi o'lchanadi. Yakir vali uchidagi flanes press ostida chiqarib olinadi. Lyuklar qopqoqlari, havo almashtirish trubkalari yechiladi. Traversaga boruvchi simlarning kontakt birikmalari ajratiladi. Shotkalar, shotka tutqichlaridan ajratib olinadi. Ko'prik krani ilgagi skoba 3 uchiga o'rnatilib, yakir biroz ko'tariladi. Yog'och brus 1ni chiqarib olish uchun yakir osti uchida qutb bo'zaklariga tegmasligi kerak. Shu holatda podshipnik shitlaridan rolikli podshipnik gubchagi yechiladi. So'ng ko'prikli kran gorizontal yo'nalishda harakatlanib, yakir ostidan demak chiqarib olinadi. Quyidagi chizmada, rasmda demak ko'rishimiz mumkin tortuv generatorni chiqarib olish. Demak, bir yog'och brus, ikkinchisi ilgak, 3 skoba, 4 taglik. Ostov, podshipnik shiti, traversaning bir-biriga nisbatan joylashuv holati bo'yoq bilan belgilanadi. So'ng podshipnik shiti, traversa va shotka tutqichi bilan yig'ilgan holda yechib olinadi. Generator ostovining elektr qismlari tortuv elektr motorini qismlarga ajratishdagi tartibda yechiladi. Yordamchi elektr mashinalar, shuningdek elektr apparatlarini qismlarga ajratish jarayoni unchalik murakkab emas. Yig'ish birliklari va detallar tozalangandan keyin ularni nazoratga demak kirishiladi. Tok o'tkazuvchi qismlarni tashishda alohida ehtiyotkorlik talab etiladi. Yakir yoki qutb chulg'amlari bilan ehtiyotsiz munosabatda bo'lish odatda elektr izolyatsiyasining shikastlanishiga olib keladi. Ko'pgina hollarda izolyatsiyaning buzilishiga po'lat qirindisi sabab bo'ladi. Yakir yoki g'altakni sudrash yoki dumalatishga ruxsat etilmaydi. Buning uchun oddiy va qulay moslamalari va tagliklari mavjud. Ularni ayrimlari demak quyidagi rasmda keltirilgan. Demak, elektr mashinalar yakirlarini uzatish va o'rnatish uchun moslamalar. Ko'rishimiz mumkin. Hurmatli talabalar, mazkur videoda EP311 tagli, ya'ni tortuv generatorini qismlarga ajralishini ko'rishimiz mumkin. Demak, birinchi shkif yechib olinadi. Keyin ko'rish lyuklari, orqa tomondan ham demak maxsus demak to'suvchilar yechib olinadi. Demak podshipnik shiti bilan birgalikda podshipnik yechib olinadi.
traversi birgalikda demek shotga tutqichlar bilan yechib olinadi. Yakırı çıkarıp olinadi. Demek ki yakırını hem özünü kısımları ajratamız. Najimli şaybası, yani sıkıp duruvchi şaybası, kollektori. Uvalı. Plastinaları. Va hokazolar. Yakır ostuvi endi demak ostuv, ostuvdan magnit sistemasi ajratib olindi. Unda demak qutblar asosiy va bosh va yordamchi qutblar. Demak hurmatli talabalar, demak video darsimiz o'z nihoyasiga yetib qoldi. Video darsimiz demak so'ngida nazorat savollari berilgan. Mazkur nazorat savollariga javoblar berib, o'zingizni sinab ko'rib, bilimingizni yanada oshirishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi video darslarida ko'rishguncha deb qolamiz.